Ayni kunlarda tovlamachilik bilan bog'liq fuqarolardan pul talab qilish holatlariga bot-bot duch kelmoqdamiz. Samarqand viloyatida erkak ijtimoiy tarmoq orqali gaplashib yaqin munosabatda bo'lgan ayolni suratlarini tarqatish bilan qo'rqitib pul talab qiladi. Barcha pulni topa olmagan ayol ichki ishlarga murojaat qiladi. Voqea tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Yılın mart ayında 40 yaşlı erkek bilen 33 yaşlardaki ayol kişi o'zaro tanışıp qoladi. Şu vaqt ichida ular ijtimoiy tarmoqlar orqali ishqiy munosabatlarga kirishadi. Munosabatlar may ayında yanada yaqinlashadi ve ular 4-5 marotaba birga bo'lishadi. Vaqt o'tib ortada munosabatlar buzilgach, erkek ayolning sha'ni ve qadr-qimmatini kamsituvchi, sharmanda qiluvchi eng yomoni uyatli holatlarda tushirilgan videolarini internet tarmoqlariga tarqatish bilan qo'rqitib, undan 5 million so'm pullarni tovlamachilik yo'li bilan talab qilib kelayotganligi aniqlanadi. Olingan tezkor ma'lumotlarga ko'ra, Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi hamda uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi xodimlari hamkorligida ayolning arizasiga asosan Samarqand shahar Abdurahmon Jomiy ko'chasida tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor tadbir davomida arizachidan tovlamachi erkak 5 million so'm pullarni olayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Holat yuzasidan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 1-qismi, 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.